Wah, seni apalaryň sana hatyn bolady. Aytaman ki bir gün öldürip dinasam ben. Wah, sen apa. Wah ey. Salom. O'ldim o'xshaydi, jannatga tushibman. Yaxshimisiz? Xursaylikqa qara. Timmitdin, balom bo'lmaydimi? O'lmabsiz-ku. Turing, ishlab yotavermang. O'lmabman-ku. Mana qara, xotin. Mana qara. Bu chiqqaning eri bormi? O, eri bormi debman. Eringga chiqqaning yonida bormi? Qattiq so'ylama, tushundingmi? Hurmat et ozgina. Ha, keyin mana qara. Chiqqaning gapni shunchalik vaqtdan beri ko'rmagansan. Bir qo'y so'yib beraymi, qo'y? O'zingiz so'yib beringmi? 3 kundan keyin o'g'il tug'gan vaqtida menga bir dona xo'roz so'ygansiz, qo'chqor so'ying desam yo'q deb. O'zi bir dona qo'yim bo'lamas so'yjakmiz. O'zingiz so'yamasmi, yaxshimi? Mana qara. Obro' o'zingga kerak, yaxshilik ham etib bo'lmaydi bular ha. Bog' tarafingiz ne degan o'g'il ekan? Bog' taraf? Bog' taraf emas. Bizada uni otiz deb aytiladi. Bog' tarafda esa boshqa narsa aytiladi. Menda shunday dori darmonlar bor. Qishloq xo'jaligina zo'r ketadigan bakung. Shuni hammasini olib qo'yibman. Masalan, shu hosildan oldin Stomp gerbitsidini sepaman. Begona o'tlarni hammasini quritib beradi. Ana undan keyin bakung Grow Max degan dorim bor. Shu mevalarni bakung katta katta qiladi. Ana undan keyin hosilni tezlasa, g'irt tishlab olasan. Aa! Seni immunitetingni mevalar ko'taradigan bo'lsa, meni otizimni immunitetini, daraxtlarning immunitetini esa Micromax ko'taradi. Shunday zo'r immunitet beradi. Undan ham zo'rlari bor. Yo biza kur daraxtni o'zini otiza beraveramizku axir. Damorni kuchlantiradi uni bor. Rutter degani bor. Shu damorimdan tutib shunday joni chiqarib kuch beradi. Dorilardan ishlatamiz biza chiqqan. Harimadingmi? Yo'q. Yurasi ovqat pishdi. Hey, bu bir kunaga kallam buzmangman, ertaga o'zimni qo'lima qolasiz, tushundingizmi? O'zingizni bilib oyoqingizdan oling. Endi chiqqan saniki bir so'rab ko'r. Bir ikki kun qolar. Gotta catch another fight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite. Yeah.